Polvonlar, assalomu alaykum. Hozir men teledasturdan hozir sizga ozgina gap gapirmoqchiman. Ko'kkarini ishqos chinavandalari, ko'kkari chopadigan akaxonlarim, ko'kkarini yorib yuboringlar boru. Otni boru oldini kishnatib turib gallaga sola, gallani yorib o'tkazsin. Polvonlarda bormi g'ayrat bilan, oriyat bormi? Yondan tortinglar, pastdan oylar, egilib oylar, tashlaylar bilan, gallaga soylar. Kuchli-kuchli polvonlar chiqsin bizni rayondan ham, Rishton rayonidan. Polvonlar, otni beringlar bo'lmasa bizda daqa boyvachchalarga chopmayamiz biz ham ko'kkarida. Ot chopganda bilan dumini xoda-xoda qilib oyog'idan cho'q chiqib ketsin, polvonlar. Galaga boryapsizlar bilan yonida tomoshabinsizlar. Otdan tushib ham tomosha qilaveringlar inson, aziz birodarlar. Oting bormi? Eshakka o'xshatmagin uni bilib. Juganda hayyari. Mardlarning maydoni bu dunyo. Tarishga karvoni bu dunyo deganda bilib tasha bilaman dey, azabda bilan yorib galani yorib bilib, yangidan yangilarini chiqar, nomingni taratmaysanmi elga bilib. Hozir mana prezidentimiz katta-katta tomoshalarni qo'yib beryapti Jizzax, Buxoro, Xivalarda. Ey, masalan, men shu qirg'izlarga baletmanda, qirg'izlarga balet. Qirg'izlar bilan ot ustidan borib yumalab tashlayapti qozonni ichiga. Ularga jompon kerak emasmi nima balo? O'zbeksan sen ham biladi. Qo'yog'i yegan sen. A chiq bunday ot ustiga tulporingni minib biladi. Kishnat biladi. O'zbekda tulporlari dunyodan afzal deyapti, tillodan afzal deyapti. Ha, ular chopag'on otlar ular. Ay, oting zo'r uloqchi, pufalak. Ot bilan yoraman deyapti, juganni qo'yib yuborib o'ynayapti oyoqda mana shundan beri bila. Uloqchi qo'ymayapti, jugan totib olgan tak tak deydi bila. Hayya, hayya deb biladi. Kir uloqqa, ho biladi. Tashash bunday, hayya degan bila. Uloqchimisan? Qoningda bormi uloqchimi? Yurakda bormi? Tasha. Bo'lmasa chopma, qo'yib qo'yapti ikki. Ye, joning chiqsa o'sha galada chiqib ketsin. O bilad, talash bunday. Qizdirgin eski o'zimizni ota-bobomizdan qolgan urf-odatlari bular. Haligi qizlar chiqibdi Rossiyada, o'ris qizlar bular. Ola kaltakdan sakratyapti otlarni. Ye, o'shanchalik bo'la olmaysanmi? Galaga kirib olsan bilan tak tak qirg'og'ida bunday qilib o'tiribsan. Ey, soldini ko'tarib bilan. Uloqni yorib chiqib ketgan, yorib. Uloqchimisan? Uloqchi bu. Yaxshi bu. Sog'lom bu.